Primqul Qodirovning qalamiga mansub avlodlar davomi hozirgi kunga qadar o'quvchilar tomonidan sevib o'qilmoqda. Bu roman minglab kitobxonlarning talablariga javoban Bobur romanining davomi tarzida yozildi. Boburning o'g'li Humoyun va nevarasi Akbarning tug'ilganlaridan so'ng to vafot etgunlargacha boshidan kechirgan g'aroyib sarguzashtlari tarzida o'chmas iz qoldirgan ulug' faoliyatlari asar mundarijasini tashkil etadi. Asarda Humoyunning otasidan keyingi hayoti, aka-ukalar orasidagi nizolar qamrab olinadi. O'g'li Akbarning Humoyunning ukasi Komron tarafidan o'qqa nishon qilib qo'yilishi o'quvchining his-hayajonini yanada oshiradi. Kishini hayratga soladigan yana bir hodisa. Bobur va Akbar mansub bo'lgan sulolaning asrdan asrga va mamlakatdan mamlakatga o'tib, 5 asrdan ortiq umr ko'rganligidir. Iste'dod meros bo'lib o'tmaydi degan aqida bor. Lekin Amir Temurning ulug' iste'dodli kichik o'g'li Shohruq orqali Ulug'bekka o'tganligi, uning o'rtanchi o'g'li Amiranshoh esa otasining o'lmas dahosini chevarasi Mirzo Boburga yetkazib berganligi tarix tomonidan tasdiq etilgan hodisalardandir. Bu ulug' sulolaning ser mazmuni bizning qadimiy Turkiston ekanini ko'p mamlakatlar hali bilmaydi. Chunki Bobur va uning avlodlarini ulug' mo'g'ullar deb atash g'alat mashhur bir odat tarzida ko'pgina mamlakatlarda saqlanib kelmoqda. Holbuki Bobur ham, uning avlodlari ham o'zlarining turkiy ulusdan ekanliklarini ta'kidlab yozganlar va Temuriyzoda bo'lganliklari bilan iftixor qilganlar. Yaqin vaqtlargacha O'zbekistonni tanimagan, bilmagan 100 dan ortiq mamlakatlar hozir bizni tan olib elchilar yubormoqdalar. Ishonamizki, O'zbekiston mustaqilligiga xayrixoh mamlakatlar undan sun'iy ravishda begona qilingan bu ulug' tarixiy simolarning ona yurti bizning bugungi vatanimiz ekanini jahon miqyosida tan oladigan kunlar keldi.